Assalomu alaykum. Mening ismim Umar, familiyam Akmalov. Men bu tovlon haqida birinchi bo'lib ustozimdan eshitdim va ustozim bilan tayyorgarlik ko'rdik. Qo'shimni sayqallab shu yerga kelishga munosib bo'ldim. Qoraqalpoqliklarni bizga yetakchi qildida. Oshalar bilan oila bo'ldik, bir juft bo'ldik. Men Bo'zatov bilan tanishdim. Qoraqalpoqliklar bilan yaxshi bo'ldik biz. Avvalambor ota-onamga juda katta rahmatlar aytib qolaman. O'qituvchimga rahmatlar aytaman. Hozirda 10 yoshdaman. 4 yildan buyon an'anaviy xonandalik yo'nalishi bilan 4 yildan buyon shug'ullanaman. Maqom menga juda ham yoqadi. Og'ir bir yurakda bir anaq bo'ladi, yurak bijirlab ketadi. Agar ota-onam bu musiqa maktabiga kiritmaganda, men hozir bu yerda bo'lmasdim-da. Endi sen de jonona jonon qayda turo ajab yoray ko'rib gul yozingni bog'da banda durav ajab yoray ko'rib gul yozingni bog'da ajab yoray saqla ishqing toki yor saqla ishqing